Assalomu alaykum. Novoy tadbirkorlari uchun non chekish apparatini tavsiya etamiz. Non pishiruvchi texnologiya. 40 daqiqada 800 dan 1800 tagacha non cheka oladi. 30 dan ortiq qoliplarga ega. 100 gramdan 7 kilogramgacha turli o'lchamdagi nonlarni tayyorlay oladi. Texnika qulayliklari. Past kuchlanishli elektr energiyasida ham ishlay oladi. 2 yillik kafolat mavjud bo'lib, 176 dan ortiq mamlakatlarga yetkazish va o'rnatib berish xizmatlari amalga oshiriladi. Ushbu texnika bo'yicha to'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing va texnika bo'yicha batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Assalomu alaykum, mana qadrdonlarim, mana qadrbalan yurtdoshlarim, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Yurtdoshlarim, bugun mana Farg'onadaman, albatta Farg'ona ishlayapman, yaqinda. Bu yerda mana yaqin do'stim borlar, albatta shu do'stimni oldinglarga hol-ahvol so'ragan va qolaversa o'zimizni kasb bilan kasb almashgani keldik, baholasa. Yurtdoshlarim, mana o'zi shu hozirgi Farg'onada chiqayotgan mana nonlar. Bu 300 gram, 320 gram adashmasam. Yurtdoshlarim, bu oshnamizni qiziqishlari o'ta kuchli. Shuning uchun non qanaqa chiqishligiga qaramasdan shu nonoshiga qilsam, xalqqa xizmat qilsam, 3-4 pul topib, o'zimni kamchiliklarimni qilsam degan maqsadda ish boshlaganlar. Mana hozir mana joylar, yo'l betgan, non yaxshi, juda ham zo'r ketadi. Lekin shunga qaramasdan, do'stim, Allohga tavakkal qilgan holatda meni novchimni boshladi. Endi qadrdonlarim, mana chiqayotgan nonlar. Yurtdoshlar, endi bu nonlarga nima bo'lgan deyishingiz mumkin. Albatta, bu yerda mana suxoy malakoni, ko'chada sotilayotgan suxoy malakoni rangi, yurtdoshlarim. Endi bundan narga nima zo'r chiqishi ham mumkin. Vaqtincha. Qadrdonlarim, mana tandir, tamom bo'lgan. Mana yurtdoshlar, tandir. Gerilkesi, hammasi joyida. Qadrdonlarim, bu yerda shundan maqsadki, siz bilan biz albatta novochilik qiladigan zotmiz. Shuning orqasidan non yeganimizdagi albatta bunga chiqim qilish kerak. Chiqim qilgandan keyin kirim ham albatta inshaalloh bo'ladi. Yurtdoshlarim, mana bu yerda hozir bunaqa nonlarni ko'rib, ertaga bu nonlarimiz albatta nonni xunugi bo'lmaydi. Nonni har qanaqasi, qanaqasi biz uchun aziz. Shuning uchun yurtdoshlarim, nonni sifatli chiqarishlik uchun aytgancha hamma vaqt erga chiqimidan qochmaydi. Chiqimidan qochsanglar mana manaqa holat bo'ladi. Endi bu do'stimiz chiqimidan hech ham qochmaydilar. Bu do'stim chiqimidan qochganlardan bu holat bo'lgan demoqchi emasman. Bu do'stim shiddatlari kuchli. Non chiqazar, tizoq chiqazar degan maqsadda xudo xolisa duo qilib qo'yinglar yurtdoshlarim. Hamma duo qilib qo'ysanglar xudo xolisa ishlar yurishib ketsa inshaalloh biz xursand bo'lamiz. Yurtdoshlarim, yana bir narsani aytib o'tish kerak. Birinchi kun qilgan nonlarni bir qopini barcha kelgan insonlarga ehson qilib, bir qopini hattoki jasta bo'lganigacha ehson qilinglar. Alloh rozi bo'lsin, kasblarga baraka bersin. Yurtdoshlarim, mana bu yerda endi hozir nonni bunaqa rang chiqmasligi uchun suxoy malakon va ET plus bilan aytishimdan maqsadim foydalanish emas. Shu narsani olinglar, shunaqa holat bo'lmasin demoqchiman. Yurtdoshlarim, endi mana shu yerda mana shu non, mana shunaqa nonni ko'ryapsiz. Rosa xudo xolisa bir haftadan keyin qanaqa non chiqishganini ko'rasiz mana vaqtingiz joyingizda. Xudo xolisa yurtdoshlarim shu yerda imini shaxsan o'zim kelib Farg'onada bitta non qilib qo'yaman inshaalloh. Xolisa albatta sizlar duo qilib tursanglar bu yerda peterni bir ikki xil, uch xil, bizda nonni bir yetti xilini qilib xudo xolisa yorug'rishga non chiqazaman. Xudo xolisa do'stim xursand bo'lib xudo xolisa ota-onalarga ko'rganda duo qiladigan darajada qilib non chiqazib qo'yamiz yurtdoshlarim. Shuning uchun ichkaridagi holatlarni ko'rib o'tamiz. Qadrdonlarim, bu turgan joyimiz Kelinskiy Marsipaga. Mana shu yerga kelib nonni olaveringlar. Xudo xolisa yaqinda mana shu haftaning ichida nonlarni asartirsa, xudo xolisa tortlaydi inshaalloh. Xudo xolisa duo qilib tursanglar. Yurtdoshlarim, mana keldim. Mana yurtdoshlarim, eng ishni boshlaganmiz. Albatta, so'ngsa O'zbekiston bo'yicha birinchi o'rinda desam adashmagan bo'laman. Xudo xolisa seli, mazasi, pishi endi sening. Yurtdoshlarim duo qilib qo'yasizlar shu do'stimni, sababi shunday katta xonani
arendaga olib, aholiga esa shunaqa nomdan chiqishda sababchi bo'layotgan insonlardan biri, albatta, bo'lgan do'stimiz. Do'stlarim, duo qilib qo'yasizlar va qolaversa yangi va kechadan non yopish boshlandi. İnşallah ha hoşuna. 15 kop, 20 kop var. Allah razı inşallah. Hani ki kulumuz kulumuzu teymeye alırsa. Bana Polonç kim ekandıza? Polonç'u anı oğlanım ortasından mı? Haa dedi onu da. Kedilek. Kedilek ha? Kedilek de notu işe. Kedilek bile adam alırsa. Kedilek bile notu işe niyetimiz var. İnşallah. Yurttaşlarım. Kolu açı dua kutlu geldi. Allah razı olsun. Rahmet. Sağ olun. Yurttaşlarım. Hadi bir yönde hemen koy yalnız. Bana da söylüyorsa fazla asıl nuskası var mı? Allah razı olsun. Salam aleyküm dostlar. Salam aleyküm. Albatta Farg'onadagi yurtdoshlarimiz bag'an Novoyda kelajakda büyük Novoy bo'lish niyatlari bor. So'ngsa bamma yirtamiz. Ha, gapni. Biz qo'yarsan hammasi. Qadrdonlarim mana bu yerda zo'rlarga bostirib qo'yganmiz. Bostirganimizdan naqd 2 soatlik suhbat bo'lgan bo'lsa kerak. Sababdan hammamiz ham rezin gap bo'lgan xonamiz ham sovuq. Boshlamizdan keyin shoshib suv muzda suv quyib olganda yozda tayyor o'yladingiz kerak emasmi? Ha, yurtdoshlarim mana endi hozirgi kunda do'stimizga men shaxsan o'zim tavsiya qilgan shalka apparatimizdan biri. Hozirgi kunda haqiqatda quvvat, kuchlik 220 voltga ishlaydi va qolaversa 50 kilolik unni bir deguncha qiladi bu shalka apparatimizdan biri. Hop, qadrdonlarim, mana mana shu mishalka apparatimizni mashg'ulun ishlar ham bizda ham bor, buni narxi bizda mashincha deyishingiz mumkin. Lekin siz bitta narsa adashasiz, yurtdoshlar. Osiyami bu nima? Osimo. Osimo, qani Osimo? Osimo. Osimo degan mishalka apparati, yurtdoshlar. Endi mana shu Osimo, mana shu ko'rinishda yana boshqalar bor. Bitta mana shu emblemada 4 xil mishalka apparatlar bor. Qadrdonlarim, to'rt xil mishalka apparatlar bor. Sababi boshqa bitta nom bilan 4-5 ta kompaniyada chiqargan. Shuning uchun biz buni 4-5 xilini hammasini ishlatib ko'rganligimiz uchun sizlarga tavsiya qilaman. Do'stlarim, menga misol mishalka apparat kerak deb chiqadigan bo'lsangiz, albatta o'zim sinovimdan o'tganlarni tavsiya qilaman do'stlar. Do'xolasa qo'llab-quvvatlab like'larni bosib, obuna bo'lishni ham unutmanglar. Chekkada obuna yo'qsa podpisatka degan yozgimiz bor. Uni o'shanga bosib qo'ysizlar, men juda ham xursand bo'laman va ko'p kishi ko'radi, xudo xolasa. Ko'p kishi bizning ishimizdan xursand bo'lishadi va xudo xolasa foydalanishadi degan umid qilamiz. Qadrdonlarim, like bosib, ko'ngil aytish eslatishingizni.